Sizga ham kista, mioma diagnozini qo'yishdimi? Operatsiyadan qo'rqyapsizmi? Лечение juda ham qimmatga tushyaptimi? Unda videoni oxirigacha ko'ring, men sizga zo'r maslahat beraman. Hali tuzalib olib menga rahmat aytasiz. Sog'lig'iga befarq bo'lmagan biz ayollar orasida mashhur bo'lgan Ginaflora kompaniyasi aynan kista, mioma diagnoz qo'yilgan ayollar uchun ajoyib свеча ishlab chiqardi va bu свеча uchun to'liq kursga 50% скидка ni e'lon qiladi. Qurbon hayiti munosabati bilan 2-iyundan 8-iyungacha tashkillashtirilgan aksiyamizda ishtirok etish uchun direktga o'zingizni telefon raqamlaringizni qoldiring. Bizani ayol mutaxassislarimiz aloqaga chiqib, Ginaflora bo'yicha barcha savollaringizga javob berishadi. To'liq kurs лечения olganlarga aksiyada 50% скидка beriladi. Undan tashqari hayitlik hisobida to'liq kurs лечения olganlarga Ledinova toraytiruvchi свеча larni, Ginaflora oqartiruvchi kremlarni, hattoki mana shunaqa issiqlarda terlashga qarshi bo'lgan spreylarni hayitlik qilib bonus sifatida qo'shib beradi. 50% li скидка va bonuslardan foydalanish uchun hoziroq telefon raqamingizni direktga qoldiring. Ayol mutaxassislarimiz siz bilan bog'lanib, batafsil ma'lumot berishadi va Ginaflora свеча larni o'zingizga yuborib berishadi. Bunaqa aksiyadan foydalanmasangiz uyat bo'ladi, chunki Ginaflorada bunaqa bomba aksiyalar hali bo'lmagan. To'liq kurs лечения ni olib, siz natija ko'rishingizga biz kafolat beramiz. Ginaflorani hoziroq aksiyada xarid qiling va biz bilan birga ideal sog'lom ayolga aylaning.